Salom do'stam. Bilmasbilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Eng foydali videolar bizning kanalda. Shuning uchun like bosib, yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Men esa boshladim. Kichik eslatma. Aziz obunachilar, agar sizlar hayotiy hikoyalarni tinglashga qiziqsangiz, unda sizlarni o'zimning yangi ochgan Hikoyalar bekati kanalimga taklif qilaman. Hikoyalar bekati kanalimga o'tish uchun kommentariyaga tushing va u yerdagi manzil orqali o'tib qo'yishingiz mumkin. Ushbu yangi kanalimdagi videolarni tomosha qiling va agar yoqsa obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddaman. Demak, davom etamiz. Rasmlardan bittasini tanlang va baxt uchun sizga nima yetishmayotganligini bilib oling. Agar siz birinchi rasmni tanlagan bo'lsangiz, ushbu tasvirga ishora qiladigan odamlarda quvonch va umid yetishmasligini bilib olish mumkin. Ularning boshida ko'plab rejalar va istaklar bor. Bu insonlar shunchaki amalga oshirishni nimadan boshlashni bilmaydilar. Bu holatda asosiy to'xtatish omili shubhalarni chetga surib, biznesga kirish vaqti keldi. Tizimli va puxta ishlangan ish kelajakka bo'lgan ishonch hissini beradi. Agar siz ikkinchi rasmni tanlagan bo'lsangiz, ko'pincha qiz va daraxtning tasvirini tanlagan odamlar tez qizishib ketadilar va haqiqiy g'azabni boshdan kechirishadi. Sabablar ko'p bo'lishi mumkin, ammo bitta sabab bor. Bu odamlar o'z hayotlari uchun javobgarlikni boshqalarning zimmasiga yuklaydilar. Ularning xayolidagi fikrlarda kimdir har doim ulardan qarzdor, ammo hayot unday emas. Mas'uliyatni zimmangizga olish vaqti keldi. U sizga xotirjamlik tuyg'usini beradi. Agar siz 3-chi rasmni tanlagan bo'lsangiz, ushbu tasvirni tanlagan odamlarda halollik yetishmaydi. Ular oqim bilan yurishga odatlangan va ko'p ko'pincha olomonga ergashishadi. O'zgarish vaqti keldi. Barcha shubhalarni rad etish va harakatga o'tish kerak. Oldinga maqsad hamda vazifalarni qo'ying. Ularni yutug'i baxt va xotirjamlik tuyg'usini beradi. Agar siz 4-chi rasmni tanlagan bo'lsangiz, siz shoshib yashashga odatlangansiz. Buni tuzatish vaqti keldi. O'tgan yillarni diqqat bilan ko'rib chiqing. Bunday tahlil siz uchun haqiqiy bo'lgan narsani tushunishga yordam beradi. Bo'sh bo'lishga ko'proq vaqt ajrating. Olam sizga qanday qilib yangi tanishlar hamda imkoniyatlar berishini boshlaganini o'zingiz ham sezmay qolasiz. Xo'sh do'stim, siz aynan qaysi rasmni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh do'stim, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kommentariyadagi manzil orqali esa Telegram kanalimizga o'tib qo'ying. Sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.